Okey, 50 ming so'mdan, donasi 50 ming so'mdan berib yuboraman. Xohlagan rangingizni tanlab, bittadan olib ketaverasiz. O'sha internetda shovqin ko'targan akani topdim. Xullas, mumkin ilovasi orqali kelgan 10 ta mijozga mana shu asl narxi 150 mingdan sotilgan mashinalarni 75 mingdan berilar ekan, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. 10 ta mijozga sizni mumkin ilovangizdan kelsa, 75 mingdan berib yuboramiz. Eshitdinglarmi? Man buni 75 mingga olgandim. 25 ming ekan. 75 minggacha sotilgan ushbu o'yinchoqlarimiz 50% chegirmada atiga 35 ming. Xohlasanglar, korobkasi bilan olib ketinglar. Bundan ham arzonlari kerakmi? Yuringlar. Ushbu do'kondagi barcha mahsulotlarni 2 noyabrgacha juda ham katta chegirmada xarid qilishingiz mumkin. 1 milliongacha sotilgan bolalar kolyaskasi va ovqatlanadigan kreslosi endi bor yo'g'i 500 ming so'm. Yana ham arzoni kerakmi? Kelinglar. 400 ming, 300 ming, bor yana mayli 290 mingdan. Ushbu ko'rib turgan elektrosamokatinglar bor yo'g'i 2,5 million so'm.